b hayot suvni tami muz bilan bolajonlar karantin qoidalariga rioya qiling men seni oilarga men seni oilarga bermayman bu qiz ashula aytganda oting nima yaxshiroq o sevara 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 q sevara kean shuni aytib berin men seni oilarga kyin bu yerda ko'pchilik aytgan kanal ochsanlar yana shunaqa vieolar chiqarasizlar zo'r bloger bo'lib ketadilar <laughs> <laughs> deb aytishibti filola opa nima degan bo'lardiniz bizni odamlar uchun ichizda nima gaplarigiz bo'lsa meni qo'llab quvvatlagan insonlarga kattadan katta hammasiga rahmat mana yaxshi insonlar ham ko'p ekan o'zbekistonda man oldin bu videoni adashib yubor <laughs> chiqari <laughs> ogan sabab rosa siqildim kasal ham bo'lib qoldim uch to'rt kun yotdim ham mana yaxshi insonlarni so'zlarini telefon orqali o'qiganimda kayfiyatim yanada ko'tarildi mana boshliqlarimiz kelib mani kayfiyatlarimni ancha ko'tarishdi mudiramiz ham ikki kuni birda xabar oldilar endi bunaqa vaziyat bo'ladi deb o'zim ham o'ylamagandim bu qiz ashula aytganda oting nima yaxshiroq sevara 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 <laughs>